Davom etamiz. Birinchi avtomobil yaratilgandan keyin ko'p o'tmay avtohalokat sodir bo'lgan va unda bir inson vafot etgan. Bu ma'lumot qiziqarli bo'lishi mumkin, ammo o'z o'rnida ayanchli ham. Bugun esa bunday raqamlarga bog'liq statistik ma'lumotlar kun sayin ortib bormoqda, afsuski. Xo'sh, ushbu ko'rsatkichlar qachon kamayadi? Yo'llarda harakatlanishda xavfsirash holatlari o'zi pasayadimi? Buning uchun ko'rilayotgan tezlikni pasaytirish kabi choralardan natija bo'lyaptimi o'zi? Savollarimiz ko'ryapsiz, bisyor. Bu borada Aydin Allambergenova so'z yuritishga harakat qiladi. Yuzda yurma, yuzga kir deydi xalqimiz. Bugun qilinayotgan ishlar yuzga kiruvchilar sonini oshirsa, ne ajab. Sababiki yo'llarda harakatlanish tizimini yanada yo'lga solish maqsadida turli shaharlar singari Nukus shahrining ham ayrim ko'chalarida harakatlanish 60 km/soat tezligigacha cheklandi. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha Respublika arnoli komissiyasining 3-chi sonli bayoni menin 2023 yil 17 yanvar kunidan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasida O'zbekiston shahar ko'chasi Allah yardımcısı Zarp köşesi, Yenazar Alakoz köşesi, Koca Naul Kişi Aylanbacıoğlu köşesi, Matika Jumanazar, Qoraqalpog'iston köşesi, Hamde İslam Karim köşeleri, Nüks Kişi Aylanbacıoğlu köşesi, Takataş Güzarı köşeleri, Kocaeli Güzarı köşelerinde avtotrans kurallarının yukarı hareketlerini tezligi saatine 6 km belgilendi. Bugün günde yukarıda atıp ötken köşelerde yol belgili ornatu jumıslar alıp barılmaqta. Har harakatda bir asos bo'lishi shubhasiz. Xo'sh, aholi ko'p, harakat jadal bo'lgan Nukus shahrida nega aynan nomlari qayd etilgan ko'chalarda tezlik cheklandi? Bu ko'chalarda soatni 60 km belgilanuv sabablari, bu ko'chalarda avtotrans qurollarining og'imi juda ko'p bo'lganligi sababli, hamda Nukus qalasida 2022 yilning 12 oy davomida 220 yol transport hodisasi yuz bergan bo'lib, soning 76 yol transport hodisasi tezlik oqibatida kelib chiqqan. Sol sababdan o'sha ko'chalarda arnoli komissiyaning qarori bilan usul köşelerde yukarı tezlik 6 setip belirlendi. Haydovchilarga yo'lga chiqish oldidan aytarimiz, sizni ham o'zgalarni ham uyida oilasi kutmoqda. Shunday ekan, tezlik bilan emas, qoidalar bilan qo'rqitmang. Bu kun Aydin Allambergenova, Safarbek Ortiqbayev, Qoraqalpog'istondan.